Assalomu alaykum, Islom Ustuz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli aka-ukalar. Mana bugun Xudo xohlasa yana bir darvozamizni olib keldik. Bu darvozamizni Yozyovonga, Qoratepa qishlog'iga olib kelib o'rnashtirdik. Hurmatli aka-ukalar, bir emas, ikkita darvoza olib kelib o'rnatganmiz. Olib kelganmiz. Xudo xohlasa bittasini o'rnatdik, bittasini endi o'rnatamiz. Xudo xohlasa bu darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsak, razmerlari eniga 3,5 metr bo'ldi, bo'yiga 3,60, 1 kvadrat metri 830 ming, 850 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Hurmatli aka-ukalar, bu darvozamiz ikki arkali darvoza. Holatini ko'rib turibsizlar, juda ham silliq chiqdi. Xudo xohlasa darvozamiz. Materialga keladigan bo'lsak, стойка larimiz 10 ga 5 швеллер bo'ldi. 10 ga 5 швеллер, profillarimiz 6 ga 4, 1.7, 1.5 стена qilib beryapmiz. Лист larimiz 1.8 lik, hurmatli aka-ukalar. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi, Xudo xohlasa. Holatiga bitta baho berib qo'yasizlar. Eshigimiz 75 sm ochiladi. Ochilishi darvozamiz bor bo'yiga ochiladigan bo'ldi. Sardor, bitta ochib yopib yuborgin. Bitta ochilib yopilishlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Ha, Xudo xohlasa hamma yo'g'i joyida bo'ldi. Отвес lari ham, уровень lari ham joyida, hurmatli aka-ukalar. Mana ochilib yopilishlarini ko'ryapsizlar. Hamma yo'g'i joyida bo'ldi, Xudo xohlasa. Orqasini ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Orqa qismini ham bitta ko'ringlar. Mana shu ukamizni kel, jiyan. Mana aka ukalar, orqa holatlari. Orqa holatlari ham Xudo xohlasa juda ham ideal holatda chiqdi. Замок larimiz зубр замок. Islom Ustuz kanalini telefon qilganlarga Xudo xohlasa shunaqangi замок lar qo'yib, chiroyli qilib, mana shunaqangi taglarini ham швеллер qilib, yollarini ham швеллер qilib, bonus sifatida juda ham arzon qilib beramiz, hurmatli aka ukalar. Xudo xohlasa ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Краска larimizga ham garantiya beramiz. Краска larimiz ham мокро спал, матовый краска bo'ldi. Краска larimizga Xudo xohlasa 5 yil, 10 yil garantiya, Xudo xohlasa чётко turaveradi. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib, hurmatli aka ukalar, qo'llab quvvatlab qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Общий summasi 9 500 000 so'm bo'ldi, Xudo xohlasa.